alaykum hurmatli aziz mehmonlar, hurmatli tomoshabinlar, barchalaringga ushbu kunlar muborak bo'lsin deymiz. Bugun albatta Jasurbekni xalq oldidagi birinchi yakkaxon albatta chiqishi bo'ladi. Mana shu Jasurbekka ilohim kuch-quvvat Allohdan so'rab qolamiz. Bugungi konsert nomimiz albatta ayollarni e'zozlab deb nomlangan konsert dasturi. Xudo xohlasa Allohdan so'rab qolamiz. Mana shunday konsert dasturini yorug' yuzlari bilan albatta siz aziz mehmonlarga topshirib olamiz degan umiddamiz. Xudo xohlasa hammasi zo'r bo'ladi. Ana ustozlar keldi. Xudoga mana Jasurbek dadasi duo qildi. Xudo xohlasa mana shu konsert dasturiga salom hazorimiz yorug' bo'lsin. Albatta birinchi imtihoni mana shu imtihonlarda a'lo darajada topshirib olamiz. Omadimiz Alloh. Ketdik boshlaydi. Bahçelerde kızıl güller Tilgende min dedim sen Cananlarning cananım Görgende min dedim sen Bahçelerde kızıl güller Tilgende Cananlarning cananım Görgende men dedim sen Bu yoqlarda sevib seni Gül canım gel yanımga gel Bu şad kungi yıllar boyu seni dirman Dünyada sevip seni Gül canım gel yanımga gel Bu şad kungi yıllar boyu seni dirman Anamlarına hasretlerine Seni yadda sakladım Men seni deb gece gündüz Çin bir arzu istedim men Anamlarına hasretlerine Seni yadda sakladım men seni deb gece gündüz Çin bir arzu istedim men Dünya kadar sevip seni Gül canım gel yanımga gel Bu şad kungi yıllar boyu seni dirman Dünya kadar sevip seni Gül canım gel yanımga gel Bu şad kungi yıllar boyu seni dirman Bu şad kungil yıllar boyu seni dirman Yurtdagilar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Avvalambor assalomu alaykum mana shu fayzli dargohga, ya'ni albatta 11-bolalar musiqa maktabiga tashrif aylagan hurmatli aziz ota-onalar, hurmatli aziz mehmonlar,
Hurmatli ustozlar, barchalaringni albatta mana shunday ayollarni e'zozlab deb nomlangan Bekning konsert dasturiga tashrif aylagan aziz mehmonlar, yana bir bor xush kelibsizlar. Albatta Jasurbek mana shunday xalq oldidagi Xudo xohlasa bugun birinchi imtihoningiz. Albatta mana shunday tashrif aylagan insonlarga bemalol albatta o'zingizni samimiy dil izhorlaringizni yo'llab o'tishingiz mumkin. Avvalambor assalomu alaykum. Barcha aziz qadrdonlarim, barchalaring xush kelibsizlar. Rahmat shunchalik hurmat qilib kelganligi uchun. Qolaversa, kirib kelayotgan 8-mart Xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan onalarimiz, opa, singillarimizni barchasini muborakbod etamiz. Doim vaqtimizga sog' omon bo'linglar. Yuzlaringda hech qachon kulgi yo'qolmasin. Bugun biroz bo'lsa ham sizlarni ko'nglaringni olib, Xudo xolasa birinchi konsertimiz. Ko'ngilni olib sizlarni xursand qilsak, Xudo xolasa biz ham xursandmiz. Rahmat e'tiboringiz uchun. Rahmat. Ilohim aytganingiz kelsin. Albatta mana shunday Jasurbekni samimiy albatta mana shunday tabriklarga qo'shilamiz. Yaqinlashib kelayotgan 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan mana shu yerda o'tirgan barcha bir onajonlarimizni tabriklab qo'yamiz. Guldiroz bir olqishlarni olqishlab qo'yasizlar onajonlarimizga. Rahmat. Endi Jasurbek bu tashrif aylagan aziz mehmonlarga qanday qo'shiqlaringizni taqdim etasiz? Endi Jahongir aka qo'shiq kuylaymiz desak, qo'shiqlarimiz juda ham ko'p. Endi biz baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa. Xudo xohlamasa uchrashamiz. Jasurbek, siz men bilan baxtli bo'la olmaysiz, bu aniq bu. Yo'q aka, siz meni noto'g'ri tushundingiz. Bu qo'shiq nomi Qo'shiq Yusuf she'ri bilan biz baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa. Xudo xohlamasa uchrashamiz. Yoqsa yoqmasa ularga qo'shilib yig'lasharmiding? Mayliga chuyadi, yoqsa yoqmasa ularga qo'shilib yig'lasharmiding? Biz baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa uchrasharmiding? Biz baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa uchrasharmiding? Rayhon hidlarida yo'llarim kelsin, baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa uchrasharmiding? Biz baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa uchrasharmiding?
baxtli bo'lamiz. Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa uchrashardik. Biz baxtli bo'lamiz. Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa uchrashardik. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar albatta. Jasurbek Hokimjonovga gulroz bir olqishlar bo'lsin. Rahmat. Albatta mana shunday xursandchilik kechamiz. Albatta barchalaringga albatta yoqmoqda degan umidamiz. Endi esa albatta Jasurbek albatta ijozat bersangiz mana shu san'at kollejiga albatta mana shunday tahsil olishimizga sababchi bo'lgan albatta mana shunday ustozlarimiz xursandchilik kechamiz. Albatta yonginamizga yelkama-yelka bo'lib turibdilar. Albatta mana shunday ustozlarimizning o'quvchilarini davramizga taklif etsak, Abdullayev Hamidjon akamizni albatta mana shunday donamizni o'quvchilarini davramizning badiiy markaziga taklif etsak-da, siz aziz mehmonlarga go'zal albatta o'zlarini mana shunday qo'shiqlarini tuqib etishadi. Marhamat, kela qolinglar. Avvalambor assalomu alaykum. Albatta mana shunday Jasurbekning e'zozlab deb nomlangan konsert dasturida ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Kelaveringlar. Kelinglar. Marhamat. Albatta mana shunday o'quvchilarimiz tomonidan go'zal qo'shiqlarni qarshi olasizlar. Marhamat.
Chiqsam yonimda bo'ldirab yotgan bu mening onam, bu mening onam. Hasretlik chorasini topgan, menga tosh otganga jonini otgan. Chiqsam yonimda bo'ldirab yotgan bu mening onam, bu mening onam. Qushsam jilmagan bedorim, bo'shoq jonimga madorim, yatsin olali bahorim. Bu mening onam, bu mening onam. Rahmat. Albatta mana shunday janjigar va mana shu san'atkorlarimizga guldiroz bir yana bir olqishlaring bo'lsin. Rahmat, rahmat. Albatta endi esa sahnamizning badiiy markaziga mana shunday o'quvchilariga albatta mana shunday qo'shiqning sirlarini o'rgatayotgan domlamizni taklif etamiz. Abdullayev Hamidjon domlamiz. Avvalambor assalomu alaykum. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli aziz opa-singillar, hurmatli aziz mehmonlar. Avvalambor bu dargohga xush kelibsizlar. Jasurbek mana birinchi qadamni, ya'ni boshladi konsert qo'yishda. Bu o'quvchimizga omad tilaymiz, sog' bo'ling. Bu san'at yo'lida xizmat qilgan inson hech qachon yomon yo'lga yurmaydi. Jasurbek yoshligidan kelganda kichkina bolacha edi. Mana vaqt o'tishini qaranglar, juda vaqt tez o'tmoqda. Mana qancha mehnat qilib bu konsertni tashkillash oson emas. Shunday ko'pchilikning ichida chiqib, birovni kunini olish bu juda og'ir mehnat. Qo'rqmasdan mana shu ish tashkil qilganiga men juda xursand bo'ldim. Doim ishlaringizga rivoj tilaymiz. Bundan ba'giga yana mehnat qilib, yana ijod qilib, xalqning oldiga yangi qo'shiqlar bilan chiqsangiz, mehnat qilgan odam hech qachon kam bo'lmaydi. Sizga omad tilayman. Rahmat, sog' bo'ling. Albatta, mana siz bo'lmaganingizda mana hozir bu sahnalarda turmagan bo'larmidim, boshqa kasbni tanlagan bo'larmidim. Albatta, sizga ham rahmat deb qolaman, domla, katta rahmat. Sog' bo'ling. Endi bu o'quvchilarimiz bular boshlashyapti. O'tgan yili mana konkurslarga qatnashib, yaxshi o'rinlarni olishdi. Hozir biz mikrofon aytamiz. Xo'p. Hadi yapalım.
Endi ancha-muncha kamchiligiga xafa bo'lmaysizlar. Qani bitta opalarimizni tabriklab, chiroyli qilib bitta xushchaqchaq paporidan qo'yib bering.
güllarcan Aşka deyreden şaşır sağlık kendim ki güllarcan Rahmat sog'lik. Tinglaganlar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Albatta yana bir bor barchalaringga xush kelibsizlar deymiz. Jasurbek albatta mana shu sahnaga chiqishimizga albatta sababchi bo'lgan. Albatta mana shunday ustozlarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Albatta mana shu yerda ustozlarimiz o'tiribdi. Ustozlarimizga o'zingizni samimiy dil izhorlaringizni yo'llab qo'yasiz, marhamat. Albatta menga dars bergan barcha ustozlarim, mana Hamid aka Abdullayev, mana Rahim domla o'tiribdi. Biroz olqishlab qo'yaylik ustozlarimizni. Hamma ustozlarimga rahmat deb qolaman. Doim sog' bo'lsin, hech qachon bilim berishdan charchashmasin. Endi ustozlarimizga bag'ishlab marhamat qo'shig'imiz ustoz yaxshi-da. Hadi
Abdurazzoqov, marhamat. Xudo xohlasa ustoz, sizdan ham bir ajoyib qo'shiq eshitamiz. Avvalo assalomu alaykum. Jasurbekni katta qilgan, voyaga yetkazgan yaqin qadrdonlari, ota-onalari, qarindoshlari hammalari yaxshi ko'rsizlar. To'g'risi Jasurbek bitta qo'shiq aytyapti, ota-onalari qanaqa hayajonlangan ko'p turgan bo'lsa, bitta hamma ustozlar shuna turibdi. Men o'zim garchi yosh bo'lsam hali endi biz masjidda o'qituvchilik bo'lib ishlaganimizga ustoz degan darajaga yetganimizga Allohga shukr. Ukamizga faqat omad tilaymiz. Men bitta tilak bildirardim. Yaxshi san'atkor bo'lish juda ham oson. Lekin yaxshi farzand bo'lish qiyin. Ota-onasiga yaxshi farzand bo'lsin. Ota-onasiga o'ylagan. Ukam iltimos qildi ustozlarning qo'shig'ini odam yaxshi ko'radi, shuni ijro etib bering dedi. Bugun Xudo xolasa qo'limizdan kelgancha kuylayveramiz. Rahmat.
gapirardi, hozir ham xuddi shunaqa. Hozir o'sha ko'p gaplardan birini eshitasizlar, chiroyli qarsaklaringdan. Rahmat. Albatta Azizbek, albatta mana shunday gap biroz oqibga, biroz bir olqishinglar bo'lsin aziz mehmonlar, xush kelibsizlar. Avvalo assalomu alaykum. Mana shu fayzli dargohga qadam ranjida etib tashrif aylagan aziz ustozlar, hurmatli ota-onalar, barchalaring xush kelibsizlar. Boshim yerga tegguncha ta'zimdaman. Kiymadim. San boshim yerga tegmadi, birozgina qornim bor. Xudo xolasa mana shunaqa Jasurbekka, ukajonlarimizga o'xshagan bolalar konsertlarga chaqirib tursa, xudo xolasa tez-tez salom berib tursam, boshim ham yerga tegib oladi, xudo xolasa. Barchalaring xush kelibsizlar deymiz. Endi ustozimiz Hojiboy Hojiboyev aytmoqchi, o'zbek o'zi qiziq, o'zidan ham so'zi qiziq deganlaridek, bir kun ko'chada ketaysam, bir opamiz keldi. Kamerasi bilan, "Ukajon, yaxshimisiz? Hayotingizda nechta ayol kishi bor? Shular haqida bizga ma'lumot bering" dedi. Endi men ham ikkilanmadim. Hayotimda 3 ta ayol kishi bor dedim. Kim sanab bering dedi. Endi birinchisi Allohga shukr onam bor dedim. Ikkinchisi opam bor dedim. Endi uchinchisi har bir erkak kishida bor dedim. Meni ham sevgan qizim bor dedim. So'ng men malades yashang dedi-yu ketdi. Haligi opa jonli efirdan ekanda, pramo efirdan ekan. Keyin telefonimga SMS keldi. Shuni ochib qarasam, bergan pullarimga rozi emasman, bergan pensiyalarimga vashya rozi emasman, hurmat bilan enang deb yozibdi. Enamash esimdan chiqdi. Shundan keyin enamni ko'rganimdan keyin hayotimda 4 ayol kishi bor degan o'paganman. Endi xursandchilik kechamiz davom etar ekan, ijozat bersalar, endi jajjiga bir shogirdim bor, shogirtimni sahnaga taklif etsaga, Dostonbek Guldiroz olqishlar ostida, olqishlab turamiz yosh bolalarimiz. Dostonbek, rahmat shogirdimiz, rahmat. Guldiroz olqishlaring bo'lsin, rahmat. Shogirdimizga o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Endi mana shunday xursandchilik kunimizda konsert dasturimiz davom etkazar ekanmiz. To'g'risi, meni e'lon qilganda bir ajoyib bir olqishlar bilan kutib oldilar. Kelishib olamiz sizlar bilan. Boshqatdan chiqaman, bir boshqacha kutib oldilar. Mana Guldiroz olqishlar, qiyshuva kelishingmi qani bitta repetitsiya qilib olamiz. Sahnada Jahongir Karimov. Shunaqa kutib olamiz boshqatdan. Kutib olinglar sahnada Jahongir Karimov. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, aziz mehmonlar, xush kelibsizlar. Endi ozgina parasib ko'ringlar. Avtobusda ketyapsizlar, Avtobusning boshida bir tanishlaring ketyapti. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Biz avtobus. G'alati gap yo'q desa, yoki uylardan mingdan qarzdan kelasizlar, uka, endi qarz bo'lib qolibsizlar. Ozgina qarz bo'lib qolsa 600 ming so'm xolos. Siz gaz vazlarini olib chiqib ketamiz desa, biz xonadon chiqib turib, "G'alati gap yo'q" deb qarshilashsa. Endi mana shunaqa qiziqarli voqealar hayotimizda juda ham ko'p. Bir kun uydagilar bilmayman, meni yoshi bola deb o'yladimi, bir pul berib bor, bozorga yiqib kelganda menga pul berishdi. Bozorga borib, hamma yo'qda qildim, endi birozgina pulim yetmadi, endi zira-pira bu narsaga yetmadi. Asabim o'ynab ketayotsam, endi bir akamiz turibdi, "Uka, yetdimi? Uka, yetdimi?" dedi. "Aka, yetmadi" dedim. "Bir 2000 bersangiz zira-pira olaman" desam, "Yo'q, yetdi, mashinaga deyapman, yetdiganmi?" "Yo'q, yetdiga emas, bozorga" dedim. "Sal yursam akamiz nima dedi?" "Uka, o'ngami?" dedi. "Yo'q, aka, chapga bozorga ketyapman" dedim. Sal nariroqqa yursam akamiz nima dedi? "Uka, bitta bilan yuraman." "Uka, bitta bilan yuraman" dedi. "Hali aka haqiqiy erkak ishganda borib qo'lini ushlab, "Malades, haqiqiy erkak ishgansiz" dedim. "Bitta bilan yuradigan erkak ishgansiz" dedim. "San nariroqqa borsam nima deb bittasi?" "Uka, Quvasoy bitta." "Uka, Quvasoy bitta" dedi. Hali akani oldiga borib, "Uka, aka" deganim, "Aka, nafaqat Quvasoy Farg'onada bitta, nafaqat Quvasoy dunyoda bitta" dedi. Albatta mana shunday Quvasoyda tug'ilib o'sganimiz uchun Guldiroz olqishlab qo'yamiz. Barchalaringga o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Endi esa albatta sahnamizning badiiy markaziga bugungi kunimizning qahramoni Jasurbek Hokimjonovni Guldiroz olqishlar ostida taklif etamiz. Marhamat. Gün gibi anılarla alınıp biraz
yetmiyor artık seni isteyen herkese bu beden. Kaçıp gitsek çok uzaklara senle ben. Yalancı şahidim benim, her gece denize vurur yakamız. Eğer ki senle yaşayamazsam varsın olmazsın. Yalancı şahidim benim, her gece denize vurur yakamız. Eğer ki senle yaşayamazsam varsın olmazsın. Yalan değil sözlerimdeki inan, el mahkum susuya koyarak günahımı çekiyorum derinden. Biraz gizip her şeye kasıyorum, alıp kendimi yollara vuruyorum. Biraz daha soğuyorum senden. Durup düşünmek yetmiyor artık seni isteyen her gece bu beden. Kaçıp gitsek çok uzaklara senle ben. Yalancı şahidim benim, her gece denize vurur yakamız. Eğer ki senle yaşayamazsam varsın olmazsın. Yalancı şahidim benim, her gece denize vurur yakamız. Eğer ki senle yaşayamazsam varsın olmazsın. Durup düşünmek yetmiyor artık seni isteyen her gece bu beden. Kaçıp gitsek çok uzaklara senle ben. Yalancı şahidim benim, her gece denize vurur yakamız. Eğer ki senle yaşayamazsam varsın olmazsın. Yalancı şahidim benim, her gece denize vurur yakamız. Eğer ki senle yaşayamazsam varsın olmazsın. Mutavatxon O'rinboyeva, rahmat. Qani sho'x-sho'x qo'shiqlar bilan ketdik bo'lmasa. Yürek dolu vallahi. Qaychamanni avvali, qaysi makon sarvari. Firuza yomg'ir misoli, qaysi konni gavhari. Sana banda bo'libdi, Husnona banda bali. O'zing solding qalbima, ketma ko'zimdan nari. Kimni sevar yorisan, so'ylaman aytari. Mana buni baba, mana buni baba, mana buni baba, mana buni baba.
bak bak, bana bir bak bak, bana bir bak bak bak, bana bir bak bak. Vatandaşlar başımda atma bakar eken, yüzünde yıkıp kızılı alma gebnar eken. Düşmana bakayban, fakirlerin var eken, yüzündeki düşmanı cümbüş anar eken. Cümbüşler yalsan söyleme gayri, bana bir bak bak, bana bir bak bak, bana bir bak bak bak, bana bir bak bak, bana bir bak bak, bana bir bak bak, bana bir bak bak bak, bana bir bak bak, bana bir bak bak, bana bir bak bak. Avvalo men ikki insonga rahmat aytmoqchi edim. Albatta otam bilan onamga meni dunyoga keltirib shu yoshga yetkazishgani uchun katta rahmat aytaman. Doim baxtimizga sog' omon bo'linglar. Hech qachon yuzinglardan kulib yormasin. Endigi qo'shig'imiz albatta onamga bag'ishlangan qo'shiqdir. Agar onang hayot bo'lsa, har luqmangda lazzat bor. Agar onang hayot bo'lsa, g'amlarning pari bekor. Onang agar hayot bo'lsa, sendan baxtli inson yo'q. Diydoringdan quvvat olib, xotirjamsan, ko'ngling to'q. Qalbi bo'linadi dunyolarga, farishtalar ochsin jannat eshigini. Tog'tongacha alla aytgan onalarga, yukib boyib o'pib ta'zim qiling. Tog'tongacha alla aytgan onalarga. Yotgan balla, ona bidor bolasiga aytar Allah, Allah, Allah. Kunlar tushdi boshiga, oqorladi zotiga, Allohim yosh yoshiga. Onamda ko'nglim yarim ko'zimdagin, onamda panohingda ismagin, onamda, onamda. Jon kuydirib oqizib dilqoningizni, xizmatida o'tkazing har oningizni. Qo'llarga tutqazinglar joningizni. Tog'tongacha alla aytgan onalarga. Do'stlar qo'ymas bolam, bolam deb, onam,
albatta barcha onalarimiz baxtimizga sog' omon bo'lsin. Onajonlarimiz doimo baxtimizga sog' va salomat Dilingizda qolmasin armon, mehrim qo'shib kuylay sizgina, o'ynay onam o'ynay, onajon. O'ynay onam, o'ynay onam, dilingizda qolmasin armon, mehrim qo'shib kuylay sizgina, o'ynay onam o'ynay, onajon. Moyilib yurib o'ynagan
Seni güzeller. Keçirim seni güzeller. Har bosgan manzur joylarimiz qarir va g'uvanqal soylarimiz ismingdan qolishgan kuylarimiz ismingdan qolishgan kuylarimiz har bitta nolamiz mingda oq bo'lsin vatan omon bo'lsin ey vatan sog' bo'lsin vatan omon bo'lsin ey vatan sog' bo'lsin vatan omon bo'lsin ey vatan sog' bo'lsin. Har bitta go'daging mengu xatonim o'g'il temur bo'lsa ko'zligi xonim ko'nglidan kavlab boboning xonim baxtayu g'allada qirmondoq bo'lsin vatan omon bo'lsin ey vatan sog' bo'lsin vatan omon bo'lsin ey vatan sog' bo'lsin vatan omon bo'lsin ey vatan sog' bo'lsin. Haqli donishlaring maskani ichra ko'ngilning yuqori maqsadi ichra qo'llar obodida gulshan ichra har bosgan qadaming gullab bog' bo'lsin vatan omon bo'lsin ey vatan sog' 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 vatan omon bo'lsin ey vatan sog' Albatta tinglaganlar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Barchalaringga o'z minnatdorchiligimizni bildiraman. Albatta mana shunday xursandchilik kun, albatta mana shunday konsert dasturimizni albatta mana shunday tashkillashga yaqindan yordam bergan 11-bolalar musiqa maktabining albatta ma'muriyatiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Qolaversa albatta mana shunday ko'rinishni bizga taqdim etgan albatta mana shunday tasviriy san'at bo'limidagi Abdullayev Faxriddin akamizga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Biroz bir olqishlarni olqishlab qo'yamiz. Bizga yaqindan yordam bergan barcha ustozlariga, mana shunday akajonlarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Albatta mana shunday ayollarni e'zozlab deb nomlangan konsert dasturimiz Xudo xohlasa o'z nihoyasiga yetdi. Barchalaringga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Marhamat. Sovg'alarni qabul qilib olasiz, Jasurbek. Rahmat. Barchalaringga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Mana shunday kam tarona xizmatimizni yuksaklarga ko'tarib kelgan ekansizlar. Barchalaringga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Albatta xayrlashmaymiz, ko'rishguncha deb qolamiz. Marhamat. Kelganlari uchun barchalariga katta rahmat. Juda ham xursand bo'ldim. To'g'risi qo'rqqandim, juda ham qo'rqqandim. Konsertni qilishga qo'ydim. Endi qanday o'tkazaman? Zalni qanday to'ldiraman? Qaysi muxlislarimga, qaysi qadrdonlarimga
Men o'z konsert dasturimni havola qilaman deb qo'rqqandim. Rahmat barchalarga e'tiborlaringiz uchun. Juda ham xursand bo'ldim. Albatta endi kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Yoshlikka yo'yasizlar kamchiliklarni. Xudo xolasa bu birinchi konsert dasturimiz. Xudo xolasa niyat bor. Barchalaringni Toshkent shahrida kutib qolamiz. Xudo xolasa. Rahmat, sog' bo'linglar. Rahmat. Barchalaringga o'z minnatdorchiligimizni bildiraman. Shuning bilan albatta bugungi konsert dasturimiz o'z nihoyasiga yetdi. Barchalaringga kattakon rahmat. Badillo, sen borib kendir o'ynaganingni ko'rdim men. Kino qildim. To'yga ketyapti bu.